Aziz xaridorlarimiz, bugungi скидка miz ochiq уже. Kelib bemalol sizlar скидка lardan foydalansanglar va новинка kelgan zo'r zo'r tovarlardan foydalansanglar bo'ladi. Rosa zo'r новинка ko'ylaklarimiz keldi. Ustimdagi ko'ylakdan ham keldi. Narxi 180 ming qilib oldik ko'ylagimizni. И mana bunaqa, shunaqa chiroyli chiroyli ko'ylaklar kelgan, etaklari pirpiri pirpiri bo'lgan. Bular ham 180, 190, mana shunaqa narxlarga tushgan. Sifati lekin eng zo'r, 250 ming, 300 ming sotilgan zo'r sifatdan. Mana bunaqa chiroyli новинка larimizni million qilib kelgan. Hozir bularni ham bittalab sizlarga съёмка qilib beramiz. Hozir ulgurganimizcha ko'rsatamiz. Новинка larimiz juda ham ko'p. Mana, ko'rsanglar bo'ladi. Mana shunaqa новинка larimizni ham, qizlar, har xilini sizlar uchun olib keldik. Faqat kelib olib, tanlab olish o'zinglardan. Narxi hammasini 170, 180, 190 ming narxlarda. Shoshilinglar.